Joriy yilning 26 mart kuni soat taxminan 21:00 da Yakkasaroy tumani Shota Rustaveli ko'chasida 2002 yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi Malibu 2 rusumli avtomashinasini boshqarib kelayotib, rul boshqaruvini yo'qotib, yo'l chetidagi to'siqqa urilishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Mashina ichida bo'lgan 2006 yilda tug'ilgan yo'lovchi va haydovchiga shifokor tomonidan birinchi yordam ko'rsatilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda.